Xullas, o'rgangan. O'rdak chiqib ketsa, ichkariga kirgizadi. Uzoqroqda bo'lsa, qo'lingizga tishlab olib kelib beradi. O'rdak ham zo'r qo'riqlar ekan bu. Zotini nima dedingiz? Labrador, qarang. I, ketdimi? Gap yo'q. Olib kel, aka. Shu. Qarab tur. Ana, o'tkazyapti ularni. Voy, gap yo'q. Uni ham qaytaradi. Ha, qaytarib olib keladi. Qarang. Hozir qoldi. Buni qanday o'rgatgansiz, aka, yo tabiatdan shunaqami? O'zi bu itlar shunaqada. O'zi itlar. O'rdak chiqdi mana. Bunaqa o'ting, ushlaydi mana shuni. Bunlar qilinglar. Bak, shik, shik. Mana shunga ushlaydi mana shuni. Ha, o'tib ketdi. Ba, чёрный, ba. Ba, чёрный. Gap yo'q, zo'r o'rgangan ekan. Ba, qanday? Ba, ba. Qani, narilarga qo'yib turadi. Ovchilikka mana shundan boqish kerak ekan. Чёрный, ba.